Şunday bolishini bilardim. Ular senga hech qachon ishonishmagan. Ko'zingni ochmoqchi bo'ldim. Hammasini tushunaman. Hech narsani tushunmaysan. Ha, quvg'in bo'lish nimaligini bilmaydi deb o'ylaysanmi? Senga hech kim ishonmaydi. Lekin o'zing buni juda ham xohlaysan. Ha, oilam bo'lsa deysan. Menga qanchalik og'irligini hech kim bilmaydi degan xayolda uzoq yillar zulmatda yashadim. Lekin adashganimni ko'rib turibman. Biz yolg'iz bo'lmasligimiz kerak, Jack. Men senga ishonaman. Bolalar ham albatta ishonadi. Menga mi? Ha, birga ko'p narsalar qilishimiz mumkin. Sovuq bilan zulmatdan ko'ra yana nima bir-biriga bunchalik mos bo'lishi mumkin? Nima, Jack? Bolalarni bizga ishonishga majbur qilamiz. Ularga hamma yoq zimiston dunyo hadya qilamiz. Zulmatda yashashsinmi? Yana muzdek sovuqda ham, Jack. Shunda ikkalamizga ham ishonishadi. Ikkalamizdan qo'rqishadi. Men esa buni xohlamayman. Oxirgi marta aytyapman. Meni tinch qo'y. Ajoyib. Seni tinch qo'yaymi? Yaxshi. Lekin undan avval. Mitvoy! Tayog'ingni ber, Jack. Hamma narsaga burun tiqish odobdan emas. Jimgina tayog'ingni ber. Keyin uni qo'yib yuboraman. Yaxshi. Endi uni qo'yib yubor. Yo'q. Meni tinch qo'y deganmiding? Mana yolg'iz qolaver endi. Yo'q. Yo'q. Mitvoy. Omonmisan? Kechir. Seni isitib qo'ya olmayman. Yalmog'iz to'g'ri aytdi. Faqat buzg'unchilik qilaman. Hey. Oy!